Bu сразу склад dan keldi. Bunga rusifikatsiya bo'ldi, tabloga navigator qo'yib berdim. Bu до reys hozir ko'rsataman nima qilindi. Bundan oldin yana mashinalar bor edi, ularga успеть qilmadi reklama olishga. Bularga qilib berdim tablolarga navigator. Alisa, Alisa ishlab turibdi. Bu yoqga YouTube'lar qilib berdim, полностью ishlab turadi. Ishlatib ketaveradilar. Мы делаем задание или просто интересуетесь? Полноценный rusifikatsiya bo'lgan, шторка lari ham ko'rasizlar, hamma narsasi. Endi bularni gapirsam уже hojati yo'q, chunki уже hamma rusifikatsiya, rusifikatsiya deyaveradi. Mana, полностью rusifikatsiya bo'lgan hamma narsasi. Настройка kirganinglardan mana полностью rusifikatsiya bo'lgan hamma narsasi. Kerakli, hamma kerakli приложения ni yozib qo'yganman. Buni olib tashlayman bu yoqqa hozir. Так, kerakli приложение: YouTube, navigator, Telegram, Facebook. Полностью mashinani настройка qilib berdim garantiyalari bilan. Bular holatida komfort uchun navigator bo'lsin deb. Экстренный торможение ham o'chirib berildi сразу. Bularda, bilasizlar, опасно. Bu ikkinchisi Dorest, bu haqiqiy chempion, birinchi chiqqan chempion. Bularda, bilasizlar, kolonkalari Infinity bo'ladi, sabvuferlari. Bularga nimalar qilindi? Bularga ko'p narsa qilib berdim. Bu yerga голосовой ассистент lar ham qilib berdim. Bu yerga, misol uchun, tabloga navigator chiqarib berdim, kerakli приложения ni yozib berdim. Частично bular xohlamadilar, chunki ingliz tilini bilamadi. Частично rus tilida qilib berdim. Hammasi mana rus tilida bo'lgan bular hammasi. Mana kerakli приложения lar и голосовой ассистент. Endi bular ismni BYD deb xohladilar. BYD, BYD, BYD. Telefonda gaplashib turganlar uchun mana chiqmaydi hozir. Telefonni o'chirsam, сразу chiqadi BYD. Голосовой ассистент nimasi yaxshi? Telefonda gaplashib turgan bo'lsa, chalg'itib urmaydi. Telefon o'chsin, сразу lab deb eshitib, mana bu yerda yozuv chiqadi: "Я все внимание ваше" deb. Navigator, Alisa, Alisa. Ha, telefonda gaplashib turibdilar, ovozi chiqmaydi, ko'rdingizmi? Мешать ham qilmaydi Alisa ham. Endi bularda shunaqa funksiyasi bor mashinada. Kerakli приложения lar, настройка larni qilib berdim hammasini. Hammasi пожизненный garantiyasi bilan, пожизненный garantiyasi bilan qilib beraman.